Aleyküm Sport News YouTube kanalına abonacılar ve Nitral Zona'da durup kuzatadık abonacılar. Barça İngiliz'ini korup durgenimizden bagayette kursamız. Bugün biz barça Müslüman ahli hem de ommavi ahbarat vakillerini bugün 27 iyun ommavi ahbarat vakillerini bayramı yani ijtimoiy tarmoqda faol jurnalistika sohasidagi barcha axborot tizimida faol bo'lgan insonlarni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ya'ni 27 iyun ommaviy axborot vakillarining kuni, ya'ni jurnalistlar kuni bo'lganligi uchun barcha o'zimizga o'xshagan hamkasblarimiz hamda jurnalist olamini barcha-barchasini chin qalbimizdan tabriklaymiz. Undan tashqari qo'shaloq bayram deganimizdan asosiy maqsad bugun 27 iyun Arafa kuni, ya'ni Qurbon hayiti ertaga inshaalloh barcha musulmon ahlini va kuzatib turgan barcha obunachilarimizni va xalqimizni ushbu Qurbon hayiti kirib kelayotganligi bilan munosabati bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Barcha-barchangizni oilangizga sihat salomatlik va kelgusi ishlaringizda omad tilagan holatda Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmanglar. Biz sizlar uchun o'zbek sporti olamidagi eng so'nggi va eng qaynoq xabarlarni berib borishda davom etamiz. Albatta bizning kanal sizlar uchun ishlashda davom etadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmanglar.